yer sharining eng janubiy chekkasida qor bilan burkangan poyonsiz o'lka yastanib yotibdi. Bu uzundan uzun tunlar, shiddatli bo'ronlar va go'zallikda qiyosi yo'q g'aroyib yog'dular saltanati Antarktida. Bizning filmimiz Adel urug'idan bo'lgan pingvin bolasi Lolo haqida. Biz Lolo'ning vatani, uning bolaligi, ko'rgan kechirganlari haqida hikoya qilamiz. Jajji pingvin Lolo'ning boshidan kechirganlari. Birinchi film. Adel urug'idan bo'lgan pingvinlar butun qish olis shimoliy dengizda yashadilar. Lekin Antarktidada bahor boshlanishi bilan ular o'z uylariga qaytadilar. Bu qadrdon yurtga birinchi bo'lib pingvin dadalar qaytadilar. Bu yerda ular eng quradilar, tuxum bosayotadilar, so'ng tuxumdan chiqqan pingvinchalarni parvarish qiladilar. Mana pingvin oyilar ham yetib kelishdi. Toto! Xayriyat yetib kelsan, Lala. Juda ham chiroyli in quribsan, menga yoqdi, Toto. Bu yil albatta palapon ochib chiqaramiz deb o'ylayman. Noyabr o'rtalarida Antarktidada bahor boshlanadi. Pingvin oyilar bu mahal tuxum qo'yadilar. Keyin darmonlarini tiklash uchun dengizga yo'l oladilar. Xo'p, men ketdim, Toto. Yaxshi, bora qol. Senga ishonsam bo'ladimi? Bo'lmasa-chi, men yaxshi ota bo'laman. Oyilar ketganida tuxumlarni pingvin dadalar bosib o'tirishadi. Chaqalaylardan ehtiyot bo'l. Tuxumlarimizni quritgani payt poylashyapti. Xotirjam bo'l, Lala. Bu yil tuxumlarni ularga oltirib qo'ymayman. Salom, Gugu. Salom, papa. Osh, qalay ob-havo? Chidaymiz-da, bundan battari ham bo'ladi. Hamyog'im uyushib qoldi, sal oyog'im chiqilib yotsam bo'lardi. Mana yozib ko'rchi. Mana o'tirishdi payt poylab. Pingvin oylarning dengizga ketishganiga 1.5 oy bo'ldi. Lekin pingvin dadalar o'shdekdan singlalari qurilgan bo'lsa ham, hamon o'z uyalarida tuxum bosib o'tirardilar. Ayoqqa, papa,
Karnım açıp gitti, orta çıdamayayım ben. Karavsız kaldırmaylar üyelerini! Kaytıylar! Hey karaylar! Çakalaylar uçup gelişi yaptı! Bularını ol zaman vermeyim anı. Mana dengizden pingvin oylar ham qaytishdi. Lekin ko'p uyalarda motam edi. Sen bilan faxrlanaman. Sen haqiqiy otasan. Voy, qanaqa pingvinsan axir. Endi qolamiz nima kechir? Kechir meni, Mimi. Lala, gunoh qilma seni oldingda. Qo'shni uyasini qo'riqlayman deb o'zimizni tuxum asrab qola olmadim. Hozir. Bu bizniki. Bunisi sizlarniki. Sen qutqarib qoldingmi? Bobo, Toto bizni tuxumimizni saqlab qoldi. Bu yaxshiligini hech qachon unutmayman, Toto. Sen bizning haqiqiy sardorimizsan. Biz bitta bola bilan ham baxtli yashaymiz. Biz uni haqiqiy pingvin qilib o'stiramiz. Ko'p o'tmay chaqaloqlar tuxumdan chiqishadi. Endi pingvin dadalar ham ovqat yeb kuch yig'ish uchun dengizga yo'l oladilar. Mana bizning qahramon. Salom, bolakay. Men seni oying bo'laman. Qani? Oyi deb aytchi. Oyi. Qani aytchi? Oyi. Kirgit tani bo'lay. Toto, biz o'g'il ko'rdik. Ke, unga Lolo deb ot qo'yamiz. Qani bolakay? Lolo deguncha. Uni qara, biram farosatliki o'g'limiz. Lolo emas, Lolo. Lolo. Yo'q, haqiqatdan ham aqlli bo'ldi. Maqtayverma bolani. To'g'ri ayting, Lolo. Katta bobongning oti ham Lolo bo'lgan. Lolo. Lolo. Negadir juda ham sho'x. O'g'il bolada, shuni yechin ham sho'x. Hamma baxtiyor. Har bir pingvin o'zicha baxtiyor. Dekabrning oxirida Antarktidada avji yoz paydi. Muzlar erib, dengiz juda yaqin kelib qoladi. Endi pingvinlar o'z uyalaridan uzoqlashmay ovqat axtarishlari mumkin. Ehtiyot bo'l, Toto. Oyilar va dadalar bolalari uchun
gelmegen avukat olib kelgani borishadi. Yetar bo'ldi endi. Nimaga bo'ldi endi? Nimaga bo'lardi? Ko'p yevarsak qorni og'rib qoladi. Nimaga qorni og'riydi? Nimaga bo'lardi? Og'riydi va salom. Va salom degani nima? Va salom deganim va salom bo'ldi jonimga tegma. Bo'lmasa nimaga tegay? Bu qanaqa bola bu o'zi? Qayoqda san Lulu? Qayoqqa bekinding? Lulu! Qayoqqa ketib qolding? Pigo buva, Pigo buva, siz mabodo Lulu'ni ko'rmadingizmi? Yo'q, ko'rganim yo'q. Qayerga g'oyib bo'ldi ekan Zubrash? Yana bering, yana bering, yana bering, yana bering. Voy voy, axir bo'lmoq-ku. Bu yerda ekansan-da qidirmagan joyim qolmadi seni. Qani yur uyga bolam. Ayya, nimaga gege bilan zizi qo'shaloq? Men bo'lsam bittaman. Nimaga desang, nimaga desang, nimaga desang o'zi shunaqa. Bilasanmi Lulu? Akasi, singlisi bo'lgan pingvinchalar ham bor, lekin yolg'iz yashaydiganlar ham uchraydi. Mana bizni Pepe ham yolg'iz. Nimaga uni akasi yo'q? Nimaga desang, yomon bo'lmasdi ikkovinglar birga o'ynasanglar. Papa. Nerpalar avlodida ham bolalar tug'ildi. Qaroqchi chag'alaylar oilasida ham jo'jalar tuxum ochib chiqishdi. Nimaga meni ko'chaga chiqishim mumkin emas, dada? Nimaga desang, sen hali juda ham kichkina bolasan. Biron bir falokatga uchrash mumkin kichkina bola yolg'iz chiqsa. Nima aka? Sen avval katta bo'l, kuch-quvvatga to'l. O'shanda hatto dengizga ham borishing mumkin bo'ladi. Dengiz degani nima o'zi? Nima bo'ldi, Gugu? Odamlar! Odamlar kelishdi paroxotda. Gugu, borishmasin odamlarga. Men ham hozir boraman. Yaxshi. Odamlar degani nima? Keyin tushuntiraman. Joyingda qimirlamay o'tir. Xo'pmi, Lulu? Odamlar bizga baxtsizlik keltiruvchi mavjudotlardir. Ilgari odamlar juda ham olis tomonlardan kelishib, hamma pingvinlarni birma-bir bir chekkadan qira boshlagan edilar. Endi bo'lsa, ular bizni tutib olib ketishadi allaqanday zooparkka. Nima degani zoopark? Aytib bera qoling. Deydi-ya. Nimani ham aytib beray, o'zim ham hech narsa bilmaganimdan keyin. Ko'p qirandik qilaverma. Jonga tegdi. Hoppa, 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 hoppa.
ularni qaysi biri odamlar ekan? Bu ana o'tirgan katta qonimi yoki kichkina salqin solayotganimi? Meni bolammi? Lola xola. Lola, mana bu yoqqa ketdi. To'g'rimi shishi? Ha, ana u yoqqa ketdi. Voy, shurim, endi nima qildim? Bolasku. Korkma bolakay. Adashmasam yiqilib tushganga o'xshaysan uyingdan. Don. Uni uyasiga olib borib qo'ymaymizmi, ha? Korkma bolakay. Ana, yetib ham keldik. Borgin yana, Lolo. Rosa masa qilib o'yinimiz borsa. Mayli, borarman. Xayr.
Lolo, keta turib nima deganidim, joyingdan qimirlama demaganmidim? Nima, esingdan chiqdimi? Seni jazolashga majburman. Yaxshi emas, o'g'lim. Men juda ham xavotir oldim, bolamda de ham xavotir oldi. Biz seni yo'qolib qolding deb o'ylovdik. Jinni bo'lib qolishimizga sal qoldi. Qani so'z ber. Endi hech ham unaqa qilmayman deb. So'z beraman. Taxminan yanvarning o'rtalarida biroz eskirib, katta bo'lib qolgan pilminchalarni o'ziga xos bolalar bog'chasiga yig'ishadi. Bu yerda tarbiyachilar bolalarga hayot hikmatlaridan saboq beradilar. Oy, raz gap bunday. Bolalar, jim bo'linglar. Kimga gapiryapman? Jim. Shunday qilib, biz pingvinlarni ikki xil dushmanimiz bor. Biri quruqlikda, ikkinchisi dengizda. Bizni birinchi dushmanimiz bu vahshiy chagalaylar. Ular osmondan siz bolakaylarni kuzatishadi. Xuddi hozirgidek ko'ryapsizlarmi? Xo'sh, shuning uchun sizlar doim hushyor bo'lib osmonga qarab yurishingiz kerak. Agar ular hujum qilsa, darrov qochib biron bir pana joyiga berkininglar. Tushundinglarmi? Tushundik. Barakalla. Dengizdagi dushmanimiz. Ana, ko'ryapsizlarmi? Ana, suvdan qora suzgich chiqib turibdi. Bu akula. Uning kuchi ham, tishlari ham ko'p. Shunaqangi darg'azabki, yoniga borib qolguday bo'lsangiz, bir zumda yutib yuboradi. Ha, ana u muz parchasi ustida yotgan dengiz qoploni bo'ladi. Nega kulyapsan? Lekin ular bizga faqat suvda hujum qilishlari mumkin. Quruqlikda bo'lganlaringda, ulardan hech ham qo'rqmasanglar bo'ladi. Do'stlarimiz ham bormi? Do'stlarimiz mi? Ana u yerdagi fontanni ko'ryapsizlarmi? Ko'ryapmiz. U zangori kit. U bizni do'stimiz. Juda mehribon do'st. Bega buva. Nima deysan, Lolo? Ana bu hayvon hayvonki. Umi. Bu hayvonning oti bolalar dengiz fili. U faqat baliq yeb kun kechiradi. Shuning uchun biz undan qittagan qo'rqmaymiz. Juda yovvosh jonivor. Hozir mana ko'rdingizmi? U juda ham yovvosh, juda ham beziyon. Qalay? Mana. Gapimni diqqat bilan eshitinglar bolalar. Tez chopish uchun bo'yinni oldinga cho'zish kerak. Mana bunday. Ikki tomonga qanotingizni kering. Barakalla. Endi hammamiz baravar chopdik. Juda ham tez chopyapsan, Lolo. Bunaqada charchab qolasan. Bugun biz sakrashni o'rganamiz. Qani sen sakrab ko'rchi, Gigi. Bir, ikki, uch. Yaxshi. Endi sen, Zizi.
Bir, iki, üç. Barakalla. Endi sen sakra, Pipi. Ha, nima bo'ldi, Pipi? Voy, men qo'rqma. Xohlasang, sen bilan birga sakrayman. Yaxshi. Birga sakranglar. Bir, iki, üç. Lulu, sen yana oshirvording. Bog'cha opaning, qachon bizga dengizda suzishni o'rgatasiz axir? Vaqt bor hali. Nimaga desanglar, qanotlaringiz hali katta pingvinlarnikiday unchalik baquvvat emas. Mana shuning uchun dengizda suzishga hali ancha vaqt bor. Attang. Vay! Jak zıkku! Oy! Ana, aytmaganmidim. Suvga tushishlaringa hali vaqt bor deb sizlarga. Mana, nima ahvolga tushishlaring mumkinligini ko'rib qo'yinglar. Endi bolalar, sirpanchiq uchishni o'rganamiz. Mana-mana. Bo'ldi, Pipi. Qo'rqyapsanmi yana? Kepirga uchamiz, Pipi. Shu yo'sinda Lolo va uning do'stlari o'z tarbiyachilaridan har kuni biron-bir yangi narsa o'rganishib, asta-sekin katta bo'la boshlashdi. Film tugadi. Jajji pingvin Lolo'ning boshidan kechirganlari. İkinci film. Bolalar bog'chasida orom paydi. Pingvinchilar charchashgan. Biriqib dam olishlari kerak. Lekin oralarda negadir Lolo ko'rinmayapti. Qayoqqa ketdi ekan? Mana, bu yerda ekan. Yana bir nimani boshlamoqchi shekilli. Qayoqqa Lolo? Men haligi, nima aytdi? Bilasanmi, meni do'stim bor. U haqiqiy do'st. Xohlasang, u bilan tanishtirib qo'yaman. Yuring oldiga. Qayoqqa? Qo'rqma, uzoqmas. Gigi, qara. Ular Pepe bilan Lulu-ku. Shoshmay turishsin, aytib beramiz bog'cha opamizga. Hozircha hech kimga churq etma. Lulu, atapimizni berishsa-chi? Berishmaydi. Kim o'zi o'sha do'sting? Uni otasi eskimoslar ko'pagi, u haqiqiy do'st. Bu ilmiy tadqiqot stansiyasi. Tadqiqot? Voy. Ha, birinchi gal men ham aytolmaganman. Ilmiy tadqiqot stansiyasi. Endi 100 marta qaytaraman. Ilmiy tadqiqot. Qo'rqma. Do'stim shu yerda yashaydi. Uni oti Don. Don! Ke baravar chaqiramiz. Don! Don! Ana u! Ana!
kelganing juda yaxshi bo'ldi. Seni juda sog'inganman. Men ham seni sog'indim. Duan, men yolg'iz emasman. O'rtog'im bilan keldim. Uning ismi Pepe. Pepe, qo'rqma. U qop nega? Ustimga mayli. Aylantirib kelaman. Uçamız. Ne uçuşu bilmiyemem. Budur geldik, kuyamız. Doğru mu Pepe? Hadi gittik. Dön! Safleninglar bolalar, mashg'ulotni davom ettiramiz. Bo'la qolinglar do'mbolar. Bir, ikki, uch, to'rt, besh, olti, yetti, sakkiz, to'qqiz, o'n. Qiziq. Nima bo'ldi, Nini? Ikkita bola kam. Haqiqatdan ikkita bola yo'q. Lolo bilan Pepe. Endi nima qildim? Oy, oy, oy. Achtirdimmi? Hech qisi yo'q, qo'rqma. Tuzalib ketadi. Kim biladi? Lolo bilan Pepe qayerda? Murabbiya opa Nini, biz ko'rdik. Ular tepalik tomonga ketishayotgan edi. Doğru mu Gigi? Aa, ular so'ramasdan ketishdi. Ha, ana tepalikka. Ha, ha, o'zing ko'rding. Tepa ortida odamlar yashaydi. Sho'rimiz quradi. Odamlar ham dushmanimiz ekanini ularga aytmabman. Endi nima bo'ladi? Pigo bobo. Agar odamzod ularni tutib olsa, hayvonot bog'iga berib yuboradi. Keyin biz bolalarimizni hech qachon ko'ra olmaymiz. Ularni qutqarish kerak. Bolaginam Lolo. Bechora Pepe. Voy, nima g'uvillayapti? Odamzod kelyapti. Hammanglar bekininglar.
qarayınlar. Bular Lolo bilan Pepe-ku. Mana uylaringa yetib keldinglar. Bora qaraylar. Rahman, amalga! Bilasizmi oyi, ular bizni yutquncha g'alaylardan qutqarishdi. Ha ha, baxtingizlar bor ekan. Odamlar ikki xil toifada bo'lishadi. Birinchi xili bizni tutib o'ldiruvchi yomon odamlar, ya'ni o'g'ri ovchilar. Ikkinchi xili stansiyada yashovchi yaxshi odamlar. Juda yaxshi odamlar. Sen bilan bobo uyga borganda gaplashamiz. Ko'p narsalar unutilib ketdi. Tez unutib yuborish o'zi bolalarga xos. Lekin qaranglar, ular ancha katta bo'lib qolishdi. Shuni qarayu. Nimaga qo'rqyapsan? Men o'ylayapman. Nimani? Qushlarni o'ylayapman. Ishingdami, Figo bobo? Bizlar ham qushmiz deb aytgandi. Albatta qushmiz. Unda nimaga uchmaymiz qushlarga o'xshab? Menga shunday g'amja. Nimaga desang, biz uchishga urinib ko'rmaganmiz. To'g'rimi? Bir uchib ko'rish kerak. Men albatta uchishni o'rganib olaman. Yur tepalikka. Mana ko'rasan, o'rganib olaman. Keyin uchib ketaman. Ko'p qiziq narsalarni ko'raman. Qaytib kelib, aytib beraman. Oy. Lolo, latiya madima? Yo'q, bu tepalik to'g'ri kelmadi. Juda ham past ekan. Juda baland ekan. Sakramaganim ma'qul. Shunaqa piqlayversang, bori deb ketvaraman. Qayoqqa? Bilmayman. Muz parchasini nariga chekkasiga. Yo'q, ketma. Yig'lamayman. Endi nima qilamiz, Lolo? Biron iloji topilar. U yoqqa qara. Pingvinlaru. Xuddi bizga o'xshashar ekan. Menimcha ular o'xshamaydi bizga. Axir ular qirol pingvinlari. Figo bobo ularni juda ham mag'rur deb aytgandi. Baribir ulardan yordam so'raymiz. Hey hey hey! Yordam beringlar! Yordam beringlar! Biz ham pingvinlarmiz! Yordam beringlar! Nima qilishimiz kerak?
Albat uyumuzga qaytamiz. Mana ko'rasan. La la! Pepe! Hayvanda sizler! La la! Pepe! La la! Pepe! Cevap verinler! La la! Pepe! Kıdırmagan joyumuz qolmadı. Lekin na Lolo'nu, na Pepe'ni taptık. Hiç qayerda yo'q ular. Hiç qayerda. Oh Lolo, qayerlarda yurgan ekan bolaginim. Ko'p kuyinaverma Lala, o'zingni bos. Yurib, yurib qaytib keladi. Albatta qaytib keladi. Ha, hali hech munaqasi bo'lmagan edi. İshonchim komil, ular tirik, sog' salomat. Kelinglar atrofni yana bir qarab chiqaylik. Aha, toppa to'g'ri. Balki ular biron jarlikka tushib ketib, qutqarishimizni kutib yotishgandir. Narsalar o'zi ham ko'p. Qanday qilib olamiz? Hali suzishni bilmaymiz-ku. Nochor va himoyasiz Lolo bilan Pepe o'z qadrdon sohillaridan borgan sari uzoqlashib ketayotgan edilar. Oldinda ularni nimalar kutyapti ekan? Film tugadi. Pingvin bolasi Loloning boshidan kechirganlari. 3-chi film.
Vay, bu nima? Hay, yordam beringlar. Hay. Voy. Bizni qutqarishdi, Pepe. Qani tortaver. Yaxshi. Amal kichkintoylar chakki emas ekan. Ular evaziga yaxshigina pul berishsa kerak. Bizni qutqarishdi. Bizni qutqarishdi. Bu yerda pingvinlar uchrab qolgani qiziq. Bu yil rosa omadli keldi-da. Voy, nima qilyapsiz? Qo'yib yuboring, og'riyapti. Og'riyapti axir. Bizni qayoqqa olib ketyapsizlar? Og'riyapti. Bizni bu yerdan chiqarib yuboring. Bizni bu yerdan chiqarib yuboring. Axir bizni qutqardingiz-ku. Bekorga ovora bo'lyapsizlar. O'zingizni bosib oling. Kim bu? Sen kimsan? Mak. Men ismim Mak. Ukauri urug'idanman. Men Loloman. Men esa Pepe. Chindan ham sizlarni qutqarishdi deb o'ylayapsizlarmi? He, laqmalar. Nahotki brakonyerlarning qo'liga tushganingizni bilmagan bo'lsangiz. Xo'sh, kapitan. Ularni yaxshigina narxga pullash mumkin. Bilasizmi, kapitan, agar qit'aga yaqinroq borsak, istaganimizcha tutib olsak bo'ladi. Yaxshi. Biz albatta mana bu bo'sh qafaslarni pingvinlar bilan to'ldirishimiz kerak. Albatta, kapitan. Xo'sh, endi ular brakonyer ekanligiga ishondinglarmi? Ha, ishondik. Endi bizni hayvonot bog'iga topshirishadimi? Shunaqa bo'lsa kerak. Endi hech qachon oyim bilan dadamni ko'ra olmaymizmi? Men buni sira ham istamayman, Lolo. Men ham xohlamayman. Hayvonot bog'iga borishni hech kim istamaydi. Men bo'lsam bunga ko'nikib bo'ldim. Nega endi? Ke, yaxshisi qochamiz. Qayoqqa qochamiz? Bir necha marta urinib ko'rganman. Ko'rib turganingizdek natija chiqmadi. Agar biz anavi matohni ko'tarsakchi? U anavi. Unga bo'yimiz yetmaydi. Voy, ko'ppak. Undan qo'rqmanglar. Bu qari ko'ppak Jack. Yana ikkitasi tushibdi-da. Hoy, qariya. Nega xursand bo'lyapsan? Senga yaxshi. Sen qafasda emassan. Albatta yaxshi. Yaramas qo'riqchi. O'sha brakonyerlarga xizmat qilasan. Undan ko'ra bu yerdan chiqishimizga yordam bersang bo'lardi. Qo'riqchi bo'lsam nima bo'pti? Indamay qo'riqlab o'tiraman. Hech narsadan bezovta bo'lmayman. Uyga qaytgimiz kelyapti. Bu yerdan chiqib ketishimizga yordam bersangizchi? Iltimos, yordam bering. Oyim bilan dadamning yonlariga borgim kelyapti. Oldi masxara qilishadi, keyin chiqib ketishimizga yordam bering deb iltimos qilishadi. Xo'sh, qafasdan chiqdinglar deylik. Keyin nima bo'ladi, xo'sh? Atrof dengiz, kasatkalar, dengiz sherlari bor. Ota-onangiz oldiga qanday qilib yetib borasizlar? Yaxshi ovozingizni chiqarmasdan jim o'tiringlar. Baribir qo'lingizdan hech narsa kelmaydi. Ke, almashamiz. Sen men ustimga chiqasan, men ko'tarilaman. Qo'sh nima? Yetdingmi? Yo'q. Endichi? Yo'q. Baribir yeta olmayapman. Pepe, boshimga chiqib olgan. Yana ozgina. Pepe, qani yana ozgina. Qani, qani bo'la qol. Xo'sh, ey. Yo'q, o'xshamadi. Kechqisi yo'q.
ke, yana bir marturni ko'ramiz. Nega uxlay qolishmaydi? Namuncha shovqin solishmasa. Yana ozgina. Ehtiyot bo'linglar. Yana ozgina cho'zilganingizda yetardinglar. Ozgina yetmay qoldi. Sal balandroq bo'lganimda edi. Pepe, yig'lama. Balki yana bir marta urinib ko'rarmiz. Baribir qo'lingizdan hech narsa kelmaydi. Bu Jack navozi. Demak, dovul bo'ladi. Dovul bo'lish oldidan u doim shunaqa uvillaydi. Qaytishmadi. Qayerda qolishdi ekan? Biz atrofni izg'ib chiqdik, lekin ularni topmadik. Balki kasatkalarga yem bo'lishgandir yoki dengiz sherlariga. Yo'q, bo'lishi mumkin emas. Ishonchim komil. Ular tirik, to'g'rimi, Toto? Albatta, Lola. Oh, Lola, o'zimni bolajonim. Endi biz ozod bo'lamiz. Qoye. Sekin, eshitib qolishadi. Senga katta rahmat, Lolo. Ketdik. Bo'la qol. Qayoqqa? Menimcha, ana u yoqqa. Menimcha pastda tashqariga chiqadigan joy bo'lishi kerak. Shu yerdami? Voy, qo'rqaman. Mayli, men birinchi bo'lib tushaman. Tushaveringlar, hech kim yo'q ekan. Bizni payqashmadi shekilli. Tezroq harakat qilishimiz kerak. Endi tezroq qochish kerak. Yaxshilab qorinni to'ydirib, keyin juftakni rostlaymiz. Nima bo'ldi? Balki buni yeyish mumkindir. Menimcha, yesa bo'ladi. Qo'rqma, Pepe, yeyaver. Odam kelyapti. Qochishimiz kerak. Menga qara, nimadir bo'lganga o'xshaydi.
Bunu kara. Bunu kim saçtı ki ne? Pingvin bollarını görmediler mi? Yok, ne oldu ozi? Kaçıp geçişti. Kafasını açıp kaçıp geçişti. Ne mi? Demek bu oşaların işi eken de. Başka bitken bala buluştu ki. Tezrak kıdırıylar. Ular bizni kıdırış yaptı. Şimdi ne kılamaz? Yaşırın inler. Cem. Bu ne mi? Ne mi? Kaçıp geçti mi? Hazır tutuyorlar ular ne? Bana ular. Tezra tutuyorlar. Kol geçiştiler mi? Hay Pepe, piyaka, piyaka. Koy var, koy var. Uşlaylar, uşlaylar ularını. Tezroq bu yerdan kaçışımız gerek. Kupak, yo'lga cho'zilib olganini-chi? Lolo bilan Pepe qayoqda qolishdi ekan. Hoy, Lolo, Pepe. Voy, bu Makku. Hozir. Pastga tushib olishdi. Tezroq to'rni olib kelinglar. Sal engeçsen ki Landover. Langerini kotarış gerek. Tezrak kotarış gerek. Tezrak. Kapitan, yana davul bo'ladigan o'xshaydi. Jek ullaganda doim davul kotariladi. Hamma o'z joyini egallasin. Endi nima qilamiz, Lolo? Bizga yordam bermoqchi. Tezroq sakranglar. Qani bo'l, Pepe. Xayriyat. O'zi ham rosa daxmaza edi-da bu zumrashalar. Rahmat, Jek buva. Rahmat. Ko'rishguncha. Meniki ham. Nima qilamiz? Mayli, bir urinib ko'raman. Nimani urinib ko'rasan? Suvga sakrab,
olib chiqaman. Uddalarmikin sen? Rost aytyapsanmi? Agar hozir oziqqa topib qornimizni to'ydirib ola olmasak, hech qachon uyimizga qayta olmaymiz. Shuning uchun bir urinib ko'rmoqchiman. Qani urinib ko'rchi? Bo'pti, men ketdim. Çok gitmedi mi ki? Hay! Lolo! Karenler! Kanatlarım küçük et olup de! Karenler! Hoş kalay! Siz üçün organı olup mamma, ha? Hayır! Biz şimdi katta bopmiz! Kana! Kişiler! Kişiler bir hakkı! Korkmanglar. Ha, yaxshi. Hozir tushaman. Men ham siz yapman. Men ham urinib ko'raychi. Anchadan beri bunaqa ovqatlamagandim. Men ham. Men ham. Hammasi uchun Lologa rahmat deyishimiz kerak. Ha. Meni nima aloqam bor? Hammamiz o'z kuchimiz bilan o'zimizga ovqat topib yedik. Voy! Qaranglar, anavi nima? Qaranglar, qaranglar. Akulalar. Ular bizni yeb qo'yishadi. Bu kitlar-ku. Ulardan qo'rqmasa ham bo'ladi. Ular beziyon. Ular bizni yeyishmaydi. Kitlarmi? Albatta. Pigo buva, ular bizni do'stimiz degan. Kelinglar, ulardan bizni uyga olib borib qo'yishlarini iltimos qilamiz. Salom. Bizni uyimizga olib borib qo'yinglar, iltimos. Qoyil! Zarish bo'ldi. Qaraylar, juda ham tez suzar ekan, zo'r. Uni qaranglar, Seleniyeva tog'i. To'g'ri aytibdi. Bu Seleniyeva tog'i. Xayriyat. Katta rahmat senga, kit bolasi. Rahmat. Ko'rishguncha. Qani, ketdik. Hali uzoqmi? Yo'q, ozgina qoldi. Mana bu tepalikdan o'tib, vodiyga tushsak, o'sha yerda bizning makonimiz bo'ladi. Mana yetib keldik. Biz shu yerda yashaymiz. Voy, biznikilar qayoqqa g'oyib bo'lishibdi? Ay! Hay! Ular kim bo'ldi ekan? Ye, Lolo bilan Pepe shekilli. Ular qaytib kelishdi. Birga kelgancha bo'ldi ekan.
Ular qaytib kelishdi. Ular qaytib kelishdi. Lolo bilan Pepe qaytib kelishibdi. Lolo. Pepe. Oyijon. Pepe. Albatta qaytishadi deb aytgandim-ku. Ular ne katta bo'lishganini qaranglar. Lolo. Dada. Katta bo'lib qopsan, Lolo. Dada, men. Mayli, xayriyat soppa sog' ekansan. Ancha katta bo'lib qopsan. Endi o'zingni bemalol himoya qila olasan. Dada, uning ismi Mak. U bizni do'stimiz. U biz bilan birga brakonyerlardan qochdi. Biz bilan birga qolsa bo'ladimi? Albatta bo'ladi. Do'st orttirganing yaxshi bo'pti. Falaket, falaket. Nima bo'ldi, Nini? Kichkintoylarimizni odamlar tutib olishdi. Nima? Shoshmanglar, bolalarimizni qaytaringlar. Bobojon, bizni qutqaring. Qutqaring. Bobojon. Bobojon, bizni qutqaring. Yordam bering. Bizni qutqaring. Buvajon, buvajon, qutqaring. Yordam bering. Buvajon, yordam bering. Shoshmanglar. Toto qayerda qoldi ekan? Qolganlar qani? Pega buva. Qora kiyimdagi odamlar bolalarimizni dengiz tomonga olib ketishdi. Qora kiyimdagi odamlar? Dada, bu o'sha brakonyerlar bo'lsa kerak. O'sha biz ulardan qochgan odamlar. Nima? Tezroq bolalarni qutqarish kerak. Qani yuringlar meni ketimdan. Tezroq harakat qilinglar. Ana qancha bo'lib to'planishibdi. Shoshmanglar, bolalarimizni qaytaringlar. Nega jim turibmiz? Hozir ketib qolishadi. Hamma ortimdan. Ularni o'jarliginichi, qani bir qo'rqitib qo'yaychi. Tom, nimadir bo'lganga o'xshaydi. Mana yoz fasli ham tugadi.
kelib ulgurmasimizdan ketadigan paytimiz bo'ldi. Tom, sen ham zerikib qolding shekilli. Do'sting, pingvin bolasi ham katta bo'lib qoldi. Endi uni sen bilan ishi yo'q. Boshqa pingvinlarimiz bilan sardorimiz Stay ham nobud bo'ldi. Hozir qayg'urib o'tiradigan payt emas. Shimoliy dengizga yo'l oladigan vaqt keldi. O'zimizga yangi sardor tanlashimiz kerak. Men Loloni tavsiya qilaman. Menimi? Qo'rqma, qo'rqma. Men senga yordam berib turaman. Sardor bo'lishni uddalaysan. Rozi bo'l, Lolo. Sen albatta sardor bo'lishing kerak. Yaxshi. Mak, sen ham biz bilan birga ketasanmi? Senga katta rahmat, Lolo. Lekin men o'zimiznikilarni qidiraman. Mart oyining boshlarida Antarktidada kuz fasli tugaydi. Pingvinlar o'z qit'alarini tashlab, shimoliy dengizga yo'l olishadi. Ular aprel oyidan sentyabr oyigacha bo'lgan Antarktidani uzun qishini o'sha yerda o'tkazishadi. Qish tugagach, pingvinlar yana o'z vatanlariga qaytishadi. Film Yoshlar teleradio kanalida o'zbek tiliga o'girildi.